Hech qanaqa shartsiz mana shu Cobaltni sizga hadya qilmoqchimiz. Ha, noto'g'ri eshitmadingiz. Shu videoni ko'rib turgan insonlardan bittasiga inshaalloh nasib qilishi mumkin. Mashinaning rangi tim qora bo'ldi, lekin men videoni diskasidan boshlamoqchiman. Okey, yaxshilab ahamiyat berasiz. 19 размер da кованый diska bo'ladi. Mana shu Cobalt uchun заказ asosida olib keltirganmiz. Bilasizlar, 19 размер Cobaltga juda ham to'lib turadi. Endi hozir qariyalarning suhbatini olamiz. Akalar, qandoq bu Cobaltni bizani подписчик yutib olishi mumkin? Men hech qanaqa shartsiz deb aytdim. Xo'p, akalar, aktiv bo'lasizlar, просто laykka bosib qo'yinglar. Tez kunda salonlarni yig'ib, ustalariga yana bir sidra qarab, sizlarga inshaalloh nasib qilgan insonga topshiramiz. Shartini keyin aytamiz. Hech qanaqa sharti yo'q. Qanaqa qilib berib yuborish shartlar. Aniqlashimizni. Hech qanaqa sharti yo'q, akalar, mutlaqo sharti yo'q. Lekin shaxsiy fikrimni aytaman, hozirgi rangi menga yoqdi, aka. 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan любой odam maza qilib haydaydi, aka. Mana rangi qarang, faralari bilan, diskalari bilan, hali mana bu yerda ani qo'yilmagan detallar juda ham ko'p. Xullas, bu videoni ani Cobaltni ani jinni sanglarga jo'natib qo'yasiz. Ani ishqibozlari bor o'zi, aka, 19 20 размер taqib. Maza qilib. Xudo xolasa O'zim bitta haydab beraman bitgandan keyin. Haydaymiz, aka, xudo xolasa. Hammasi gap gap bu, muhtoj bo'lgan insonga tushsa, xursand bo'lgan bo'lardim. Mana. Voh, zo'r gap bo'ldi oxirida.